Qilyaptimi? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bitta ma'lumotchasini aytsangiz, reklama qilib yuboramiz ijtimoiy tarmoqqa. Sotilmadi-ku. Endi sotiladi mana. Sotamiz, 4,5 kam bor. Yili, yurgani, краска si? 12, bitta joyda пятно bor. Yurgani. Yurgani 400 dan o'tgan. Yili necha dedingiz? 12, bir qo'l. 12. Demak, gaz. Hamyovi bor, люкс bir nima, gibrid. Qancha berasiz? 4,5 o'tib beramiz. Qancha deyapsiz? 4,5 deb o'tib beramiz. Ozgina, ha, bor. Telefon raqam ayting. 91lik 138 01 05. Charchamang aka. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi, bosamiz xudo xohlasa. Qanchaga to'xtang, to'xtang. Qanchaga? 6,5. Yili necha ekan? 13. Краска? Faqat съёмка qilmanglar, iltimos. Съёмка qilmaymiz, bo'ldi. Yuzi chiqmaydi akajon. Yosh 100 bo'lsa ham. Omon bo'ling. Charchamang. Bo'ldimi deyman? Assalomu alaykum. Yaxshi, qancha baraka bo'ldi? 22 million so'm. Bitta ma'lumotchasi ayting. Yili, 98 yili. Краска? Краска lari endi bor, bu yerda gazi bor, hamma narsasi bor. Задний мост, коробка, Qancha baraka bo'ldi? Motor yaxshi. 22 millionga sotdik. Gapni barakasi bersa aka. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum akalar. Sotilyapti xudo xohlasa, baraka bo'ldi. Oldik. Baraka bo'ldi. Qancha baraka bo'ldi? 11 200. Yili qanday? 23. Avtomat. 50 ming yurgan. Краска? Toza. Gaz. Gazi. Gap aka, barakasini bersin. Charchamaysizlar aka. Sotilyaptimi xudo xohlasa? Bitta ma'lumotchasi aytib yuboring. 35 million so'm deyapmiz aka, ozgina kam bor. Kecha kuni kecha оформление qilib olganmiz. Nomi, любой dokumenti bor aka. Yili? 2006 yil aka. Gaz, benzin. Ketaveradi, chaqa chuqasi Ha. bor hozir. Aka, 80% краска si bor, Sonus motor, 1.6 коробка. Qancha deyapsiz? 35 million so'm. O'tadigan joyi bor. Ozroq 2 million o'tib beraman aka. Yo'q, telefon raqam. 99 477 97 04. Charchamang aka. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Assalomu alaykum. Qancha baraka bo'ldi akalar? 4 mingga baraka bo'ldi. Ma'lumotchasi aytib yuboring. 2018, toza, bir tomchi краска yo'q, мост, коробка lar zo'r, Qo'qonga olib ketyapmiz Gaz? aka. Gaz, benzin. Gap yo'q aka. Barakasini bersin. Charchamang aka. Akalar, baraka bo'ldimi deyman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha baraka bo'ldi? 41. 41. Yili. 2001. Краска? Toza. Gaz. Metan. Gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin, barakasini bersin. Tog'a, baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 11 700. Avtomat, yili? Avtomat, 24. Краска. Yo'q, toza. Toza, gazi? Gazi yo'q. Gazi yo'q, benzinda. 41 ming yurgan. Gap yo'q aka. Barakasini bersin, charchamang. Baraka bo'ldi. 8 aka. 48. 48 bo'ldi. Yili? 48, 2009 yili. Краска lar. Краска bitta arqa eshigi bilan arqa крыло da bor. Gaz. Gaz 100 tali, metan. Gap yo'q aka. Barakasini bersin akalar. Baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 8000. 8000, yili? 20. Краска? Краска bor, 30 40%. Gaz. Gaz qo'yilgan. Gaz qo'yilgan. Gap yo'q. Barakasini bersin, charchamang. Aka, assalomu alaykum. Sotilyaptimi? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bitta ma'lumotchasi aytib yuboring. 24 yili, 14,5. Tozami? Ha, toza. Propan gaz, ha. Propan gaz. Ha, 30 ming пробег. 30 ming пробег. Telefon raqam. 91lik 807 09 99. Qayerda mashinasi? Toshkent. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Sotilyapti xolos, baraka bo'ldim. Sotildi 75 millionga. Baraka bo'ldi. Baraka bo'ldi. 24. Gaz. Gaz. Gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Barakasini bersin aka. Salomat bo'ling. Bo'ldimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qancha baraka bo'ldi aka? Men kutayotgan 36,5. Ko'rib boraman. 36,5. Nima deysiz? Sizlarni ko'rib boraman lekin постоянно lekin. Молодец. Omon bo'lsin. Endi o'zimiz tomosha qilar O'zlaringiz ko'rasizlar, xudo xohlasa aka. Qanchaga baraka bo'ldi akalar? 36,5 million. Bitta ma'lumotchasini aytib yuborasiz. 2006 Dons. Краска, 30%. Gaz bori? Gaz 100 talik. Gap yo'q. Barakasini bersin akalar. Jonlaringiz bo'lsin. Qayerga ketyapti endi xudo xohlasa? Qizdiring, 10ga ketyapti. 10ga, 10 ani mashinasi. Assalomu alaykum. Qanchaga? 71 ga. Gap yo'q. Ma'lumotchasi 71 million so'mga berdi. Yili, yurgan, краска si. 315 ming. Ha, 12 yili. Gap yo'q. Краска bitta orqa крыло da bor. Joningiz sog' bo'lsin aka. Barakasini bersin. Joyida avto savdo akajon. Sotilyapti xudo xohlasa. Bitta ma'lumotchasini aytib yuboring. Nima deymiz? Yili, yurgan, краска. 2009, 170 ming yurgan, краска kapot bilan крыло. Ha? To'rt qilinganiga. Gap yo'q. Avtomat. Avtomat. Qancha deyapsiz? 11,5 mingga berib yuboramiz. Telefon raqam. Номер скажи свой. 77lik 214 17 17. Gap yo'q aka. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'linglar akalar. Yo'q. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Charchamayapsiz. Sotilyaptimi aka? Sotildi. Baraka bo'ldimi? Ha, baraka Qancha bo'ldi. 10 200. Bitta ma'lumotchasi aytib yuboring. Yili, yurgan, краска. 2021. Краска yo'q, toza. 100 ming Gaz. yurgani. Metan gaz, Avtomat. Avtomat. Qanchaga baraka bo'ldingiz? 10 200. Gap yo'q aka. Barakasini bersin. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, reklama qilib. Sotilyaptimi akajon, reklama qilib. Assalomu alaykum. Yaxshimi, sotilyaptimi yo baraka bo'ldimi? Ma'lumotchasi aytib yuboring. 2011 yili. 30 million bo'lsa beraveramiz. Gaz shaqa chuqasi. Ha, краска полный крашеный. 30 000 beraverasiz. Telefon raqami? 90lik. 136 15 15. O'tiradigan joy bormi sizda? Ha, o'zi gaplashamiz. Gap yo'q aka, joningiz sog' bo'lsin. 5,5ga, yili? 11. Краска? Bor. Gaz? Bor. Hammasi tiniq. Tiniq. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling aka, omon bo'ling. Aka, yaxshimisiz? Sotildimi, xudo xohlasa? Sotdi. Qancha baraka bo'ldi? O, buni 7,5 mingga berdik. Bitta ma'lumot aytib. 2024, 10 000 yurgan, hamma jihozi bor. Toza, toza. Gaz? Gaz, metan. Joningiz sog' bo'lsin. Barakasini bersin, salom. Tog'a, sotilyaptimi? Sotilyapti, bitta ma'lumot. Sotildimi? Qancha baraka bo'ldi? 37 500 000. Yili? 97. Краска chaqa chuqa. Освежить qilingan. Gap yo'q. Gaz? Yuztalik. Barakasi bersin, tog'a. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, sotilyaptimi aka? Sotyapti. Ma'lumot aytib yuboring. 4000 deyapmiz. 4000 deyapsiz. Lada Granta, 2016 yili. Tozami? Avtomat yo'q, краска lar bor. Telefon raqam? 94lik 344 55 88. Qayerda mashinasi? Zominda. Gap yo'q aka, charchamang. Aka, baraka bo'ldimi? Bir minut, bir minut akajon, baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 11ga. Bitta ma'lumot aytib yuboring, yengil. 23, 112 000 yurgan. Краска? Top toza. Gaz? Bor. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsiz? Sotilyaptimi akajon? Ma'lumot aytib yuboring, reklama qilamiz. 2011. Краска. Краска yo'q desa ham bo'ladi. Qanday, gaz pas? Benzinda. Maqsad bilan? Gazga qiziqqanim yo'q, lekin aka, gaz qo'ydim, hech tashladim aka. Hozir benzin. 1.4 motor o'zi aka. Telefon raqami ayting. 99 537 0037. Qancha deyapsiz? 7000. Gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Qayer mashinasi aka? Yangi yer. Omon bo'ling aka, charchamang. Assalomu alaykum. Baraka bo'ldimi deyman? Qancha baraka bo'ldi? 70 million narxga, 13 million nasiya. Gap yo'q. Bitta ma'lumot aytib yuboring. 18, 160 000 yurgan. Краска? Краска коленка sepilgan. Gazi bor. Ha, to'rtinchi bak. Barakasini bersin. Akalar, sotilyaptimi? Bitta ma'lumot aytib yuboring. 79 yili. O'zi qanday bu краска si? Краска под юбка bo'lgan, detal hammasi родной. Qancha deyapsiz? 30 so'rayapmiz so'm. Tamom. Telefon raqami? 97lik 278 28 18. Aka, joningiz sog' bo'lsin. Aka, assalomu alaykum. Baraka bo'ldimi deyman? Qancha baraka bo'ldi aka? 5650. Bitta ma'lumotchasini yengil aytaverasiz. Yili, краска. 2014, bir круг bo'lgan. Краска si bitta shu bak tarafda ishlangan joyi, detaliga sepilgan. Bo'ldi. Qolgan hamma narsasi. Gazi bormi? Gazi bor. Gap yo'q aka. Barakasini bersin. Qanchaga baraka bo'ldi? 36 million. Yilini chiroyli ma'lumotchasini aytib yuboring, yengil. 13-yil. Gaz? Gaz, hammasi yaxshi. Краска yo'q. Gap yo'q. Barakasini bersin. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, sotilyaptimi? Qancha sotilyapti? Bitta ma'lumotchasini aytib yuboring, reklama qilib. Qanchaga? 10 000 so'rayapmiz. Bitta ma'lumotchasini ayting. 2012, сотка инжектор. Родной, kabinalargacha заводской. Telefon raqami? 91lik 555 05. Qayer mashinasi? Guliston. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'ling aka. Aka, sotilyaptimi? Qancha deyapsiz? 115 million. Bitta ma'lumotchasini ayting, yengil. 2008 yili, plita motor. Telefon raqami? 93lik. 93lik 349 64. 349 64 44. Charchamang akajon. Yaptimi akajon? Bitta ma'lumotchasini aytib yuboring. 2013, 1.6 avtomat. Yurgan? 120 000 yurgan. Краска? Краска toza. Gaz? Gazi yo'q, benzinda. Qancha deyapsiz? Oxiri 8300ga beriladi. Telefon raqami ayting. 91lik 100 07 00. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Aka, sotilyaptimi? Assalomu alaykum. Sotilyapti, sotilyapti. Bitta ma'lumotchasi yengil aytaverasiz. Mashina 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 98 ming пробег da. Краска? Краска top toza, 20 bo'ladigan bo'lsa berib yuboramiz. Gaz, metan gaz установка qilib qo'yilgan, мерс ходовой lar qilib qo'yilgan, hamma narsasi tayyor. 20 bo'lsa beraverasiz. 20 bo'lsa Telefon berib yuboramiz. 97lik 245 16 94. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi. Qalaysiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz akalar? Bu yoqlarga sotdik. Qanchaga? 9700. Bitta ma'lumotchasi yengil. 21 avtomat, пятно bor. Ikkita kichkina пятно chasi bor. Yurgani? ABS, обогрев bor. Yurgani 87 ming. Gaz? Gaz qo'ydik Gap yo'q. yaqinda. Sog' bo'lsin. Barakasini bersin akalar. Bo'lyaptimi, yaxshimisiz? Baraka bo'ldimi? Qancha baraka bo'ldi? 3,5. Bitta ma'lumotchasi yengil. 2007. Полный краска bo'lgan mashina. Gaz? Gaz bor. Ha. To'rtta yangi amortizatorlar. Barakasini bersin. Charchamang. Aka, sotilyaptimi? Bitta ma'lumot narsa aytib oling. Yili 11, 350 ming yurgan, kraskalari bunday ko'p emas, крыло sida bor, orqasida bor ozgina bagajda. Mexanika? Avtomat bu. Avtomat, a? Ha. Gaz? Gazi bor. Qancha deyapsiz? 7 so'rayapsiz, kami bor. Telefon raqami. 90lik 255 43 04. Charchamang aka, joningiz sog' bo'lsin. Qayer mashinasi? Sirdaryo shahar mashinasi, gap yo'q.